Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan Fardi G'ulomov kanalidasizlar. Bugun Minecraftda video olmoqchiman. Xo'p. Men do'stim parkur qurdi. Men uni kuzatib turdim. Lekin bu orqamdagi ko'ryapsizlarmi shu joyni u u yerga qaratmadi. Shuning uchun aytlarni qiyin bo'lishi uchun qildi. Shuning uchun men kreativdaman. Unda hozir survivalga to'laman. Ungacha kutib turasizlar. Minecraft parkurdan o'tamiz. Minecraft mavzusi parkurdan o'tamiz. O'tkazmasdan ko'rishlar maslahat beraman. Вообще video zo'r bo'ladi, короче, bomba bo'ladi. Давай, go, bolalar, hozir men survivalga o'taman. Mana bolalar, men survivalga o'tib oldim. Lekin orqamda zombi bor. Zombi? Yo'q, qochish kerak. U yerda creeperlar ham bor ekan. Minecraft o'ynashni o'zi kecha boshlagan o'zi. Nima bular? Ha, men video olmoqchiman. Nimaga yig'layapsan, ey? Ey, тупой. Ha, зато kiyim bor-ku, kiyimni o'pamiz. Yoqqa kel. Mana kiyimni olamiz. Ha. Давай, unda bolalar, o'tishni boshlaymiz. Birinchisi oson. Oson, oson ketib qiyinlashib ketyapti. Lekin men parkurlarni ziq qoraman. Зубочка qoraman, зубочка. Ya'ni плюс chiqib ketyapti. Ha, yerda narsalar bor ekan. Mana shu yerga chiqish qiyin bo'lib ketyapti. Nechta blok bu? Uchtalik blok ekan, bittami? To'rttalik. To'rttalik. Mas ikkitalik. Bismillah. Xudoga shukr. Ana. Ana uni iflos tushirib yuboraylik-da. Bu yoqqa chiqyapsanmi? Dadangni uyimi bu yer, ey? Yo'qol bu yerdan. Dadangni uyi emas bu yer sening. Iflos. Bu qiyinlashsa kerak. Menimcha qiyin bo'ladi menga bu yer. Kechagina Minecraftga kirgan odamni qiynashyapti bu yerda. Ya, iflos. Do'stlar, men shu yerga chiqib qolganimda videoni boshlayman ungacha. Hozir o'tkazmay ko'rib turinglar hozir. Mana do'stlar, men keldim. Короче, u yerlarda nimadirlar bor ekan. O'rtog'im u yerda narsa tashlab ketdi. Короче, hozir do'stlar, video to'xtatib turayda. Mana do'stlar, bu yerga ham chiqib qoldik. Bu yerda вообще qiyinlarib ketdi. Mana o'zi tushib ketib qoldim, pastga tushib yana chiqdim-da bolalar. Yetvaribman, mana meni. Tushib ketsam. Короче, bismillah deb ochaveramiz, nima chiqar ekan. Xo'p, bolalar, demak bizlar bu yerda water drop qilishimiz kerak. Bitta blok qo'yamiz. Mana shunaqa bo'lsa kerak. Do'stlar, mana shunday deganlar, lekin mana yoqqa qo'yaylik. Bismillah. Хорош, o'xshadi bolalar. Endi mana bu blokni o'zimiz bilan qolamiz. Xo'p, biza ovqat topib beraylik-da. Bu yerdaligi karmalmida o'yindaqa bo'lsa kerak. Hozir bolalar bir ana bo'ldi bolalar. Xo'p, bismillah. Bu yaxshi. Hayır. Bismillah, mana yetamiz. O'rtog'im ham nimadir qilib jinchaq bo'ldi. Mana blokni bekor qo'yibdi, to'g'risi. Yashirish uchun qo'ygandir, bilmayman. Короче, biz unga chiqish kerakdir. Voy, iflos! Do'stlar, hozir boshqa valyuta. Voy, bitta sandiqcha bo'lardi. Voy, qo'yib qo'yadi menimcha. Eshikda bo'lishi kerak edi. Bo'pti, hozir. Do'stlar, man olib kelyapman, men ham. Olib kelyapman. To'g'risi, u yerda sandiq yo'q ekan. Do'stimdan yana so'radim. O'shadan olib keldi. Bu yerga qo'yamiz, chiqamiz, yuramiz. Juda haligi podval bo'lsa kerak bu yerda. Podval bor ekan. Yo'q, hech kim yo'q ekan. Iflosi. What? Tadi bedrock. Tashlab qo'yamiz. Vau, bolalar, bu nima bu? Kayf safomi? Menga endi musurkalar kerak emas. Musurkalar o'zlarini kiyishi, men milliarderman. Milliarderman bolalar, milliarder. Huh, bolalar, videoyimizdan tugab qolibdi. Hozircha buni narsalar sizlarga ko'rsataman. Va bolalar, bu nima bu? Kayfu safomi? Wow. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Hey, o'rtog'im shuncha mehnat ketgan. Qo'yamiz. To'rtanglar, uni kerak bo'lib qoladi. Mana shu joyi kerak bo'lib qoladi. Ne qilib turib, ne qilib chiqamiz-da. Mana ularni ushlab turib yeb kelamiz. Va iflos. Iflosi. Do'stlar, videomiz shu joyi. Ko'rgan bo'lsanglar, like, obuna bo'lib esdan chiqmasin. Короче, keyingi videolarda yana Minecraft chiqaraymi yoki PUBG Free Fire qanday o'ynab chiqaray. Xohlasanglar o'shani ham like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, ey. Nimaga like bosmayapsiz? Like bosinglar, iltimos, like, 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 like. 94 ta bo'ldik, 95 ta bo'ldik, 100 ta bo'ldik menim. Like bosinglar, iltimos hammaga do'stlar. Bo'pti, mayli. Like bosib obuna bo'lgan bo'lsanglar, sizlarga kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Bo'pti do'stlar, sizlar bilan bugun Fardin G'ulomov kanali bo'ldi.